بسم الله الرحمن الرحيم Beni Rabbim Allah degani, bu Rabb'in manaları Seyyid Hüceyin degani, buyuruvchi degani. Meni bütün işlerimni hammasi shunga bog'liq degani. Alloh taolo nimani bersa shu bizga bo'ladi. Nimani olsa Alloh taolo xohlagan narsasini oladi. Xohlagan narsasini beradi, xohlagan narsasini oladi. Alloh taolo mana shuni ko'rsatishlik uchun o'limni yaratdi Alloh taolo. Ko'zimizda oldimizda katta-katta davlat rahbarlari o'lyapti. Butun doktorlar hamma atrofidan urab aylanib tomosha qilib turaveradi, hech kim olib qololmayapti o'shalar. Katta-katta milliarderlar o'lib ketyapti. U milliard pullarini agar hisoblaydigan bo'lsa, bir shaharlarda bir necha yil boqadigan pullari bor bo'lgan odamlar butun dunyoni doktorlarini agar oldiga olib kelsa, olib kelib qo'yadigan, xohlagan tabobatlarni ishlata oladigan katta-katta boylar ko'p yoshga kirmasdan o'lib ketyapti. Bu narsa bizga bildiradiki, buni boshqaruvchisi bor degani. Tutilingan ro'zalar odamga kulfat bo'ladi. Bu qanaqa ro'za bo'ladiki, sigaret chekib turib ro'zani yopsa-da, och bilan birdan sigaret cheksa. Ya'ni bu qani, bu nima degani? Nima uchun ovqat yemayapti? Nima uchun odam suv ichmayapti? Alloh qaytarganligi uchun. Sigaret qaytarmaganmi Alloh? Agar unday bo'lmasa, namozlar bo'yatganimizdek hammasi shu shakl bo'lib qoladi. Bo'lmasa 7 minutda ham 23 rakat namoz o'qiydim odam. Bu nima qilyapti bu odamlar? 7 minutda 23 rakat namoz o'qigan odamlar, ular nima qilyapti ular? Namoz o'qigan yo'q ular. Bu o'sha jamoat shaklida bo'lyapti bu ishlar. Bu nihoyat darajada achinarli gap bu. Bu holatlar, masalan, namozlar agar bir marta Subhan Robbiyal A'loni ziyat aytvorsa, imom o'sha imomga tanbih berilyapti, sen namozni cho'zib yuboryapsan deb turib. Bir marta Subhan Robbiyal A'lo duvarsa agar. Lekin namozdan chiqib turib, choyxonalarda, tashqarilarda odamlarni ko'rasiz, tik oyoqda 2 soat, 3 soatlab tikka turib gaplashib o'tiraveradi. Hattoki sovuq o'tib ketganini odam sezmay qoladi. O'tiraverib kasal ham bo'lib qoladi odam. Sezmabman, kasal bo'lib qopman deydi. Nega bunday? Agar Alloh bu narsani qilib bermaganda bizga bu narsalar hosil bo'lmasdi. Va qolul hamdulillahi allazi hadana li hada. Jannat ahli jannatga kirgandan keyin aytishar ekanki, bizni mana shunga hidoyatlagan Allohga hamd bo'lsin. Agar Alloh bizni hidoyatlamaganda edi, biz hech qachon yo'l topolmasdik. Demak, birinchi o'rinda biz uchun kerakli narsa sajda qilgan paytlarimizda ko'proq Allohdan hidoyat so'raylik. Ko'ryapsizmi qancha-qancha odamlarni adashib ketganligini? Qancha-qancha ilm o'qigan odamlar oxir umrining oxiriga borib turib, qalbi zaif bo'lib turib, toyib ketganligini ko'rmayapsizmi atrofdan bo'layotganligini? Bu masala ilmning masalasi emas bu. Bu masala iymon masalasi. Ko'p odamlar iymon bilan ilmni bir-biriga qo'shib yuboradi. Ba'zi bir ilm o'qigan odamlarni ko'rib, arab tilida gapirgan odamlarni ilmli deb o'ylaydi ba'zi kishilar. Abu Lahab arab bo'lmaganmidi? Abu Talib arab bo'lmaganmidi? Nima foyda berdi Abu Jahlni arabligi nima foyda berdi ularga? Qur'on ularga tilovat qilinib turdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Abu Jahlni uy, Abu Lahabni uyida, Abu Talibni uyida necha yil yashadilar? 42 yil, 43 yil Abu Talib bilan birga yashaganlar. 43 yil Abu Talib bilan birga yashaganlar. Rasulullohni haq ekanligini aniq bilgan, lekin iymon keltirmadi bu odam. Demak, iymon masalasi bu boshqa narsa bu. Ilm masalasi boshqa. Albatta bu ilm bu sabab bu. Ilm o'rganamiz. Iymon hosil bo'lishligi uchun, iymonni kuchayishligi uchun ilm o'rganishlik kerak, lekin birinchi eshigi Allohga iymon keltirishlik kerak. Innal hamdalillahi ta'ala nahmaduhu va nasta'inuhu va nastaghfiruhu. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا أما بعد Kishini dunyo va oxiratda baxt-saodatga erishishligi uchun bu hayotda yaxshi yashab o'tishligi va oxiratda misli ko'rilmagan ne'matlarga erishishligi uchun unga asosiy, eng asosiy narsa Robbisiga iymon keltirishligi kerak. Inson Allohga iymon keltirishligi bu inson fitratida Alloh taolo unga joylashtirib
inson fitratida shunday yaratgan bir g'ariza bu. Inson o'zi tug'ilishligidan boshlab Allohga iymon keltirishlik, yaratganini bilishlik, hech kim o'rgatmasa ham eng quvvatli bir kuch borligini, hamma kuchlarni orqasida eng kuchli bir zot bor ekanligini inson o'zi fitrati bilan uni biladi. To'yki u bola katta bo'lib fitrati buzilib boshqa bir narsalarga ibodat qilib shaytonlar kelib turib uni har xil tomonlarga olib ketib qolguncha inson to'g'ri fitratda yuradi. Biz o'tgan darsimizda Alloh subhanahu va taoloni borligiga, Alloh taoloni xoliq ekanligiga dalolat qiladigan bir qancha misollar aytdik. Alloh taoloni yaratishligidan, Alloh taoloni yaratganda ham barkamol yaratganligi va narsalarni o'lcham bilan yaratganligi, har bir narsani hisob kitobini nihoyatda juda ham nozik bir hisob kitob bilan hisob kitob qilganligi va oxirgisi hidoyat haqida ozroq gapirdik. Hidoyat, ya'ni bu hidoyat Alloh subhanahu va taolo o'simliklarni ham hidoyat qildi, hayvonlarni ham hidoyat qildi, insonlarni ham hidoyat qildi. Agar bu narsalar haqida inson ta'ammul qilib ko'radigan bo'lsa, o'z-o'zidan Rabbisini taniydi. Bugungi kunda hozir biz uchun eng yetishmaydigan narsa Rabbimizni tanishlik, Alloh taologa yolvorishlik, Alloh taologa qaytishligimiz kerak. Shu uchun ham tavba qilishlik deb aytilinadi. Tavba o'zi arab tilida qaytish ma'nosini beradi. La'allahum yarji'un deb keladi oyatda. Ya'ni shoyatki ular qaytsalar. Demak, qaytish degani o'z-o'zidan beradiki, u demak, masalan, qaytish degani bir musofir uyiga qaytsa, u qaytdi deyiladi. Demak, inson o'zini asliga qaytishligi, Robbisiga qaytishligini qaytish deyildi. Bu asl o'zi Allohni tanigan bo'lganligi uchun. Asli inson Alloh taoloni tanib, keyin boshqa yo'llarga kirib-kirib ketgandan keyin, keyin tafakkur qilib, o'ylab qaragandan keyin osmonni yaratilishligida, inson o'zini yaratilishligida aql qilib qarasa, keyin qaytganligi mana shu narsani qaytish deyildi. Bu narsa iymon deyiladi. Iymon agar qalbga kirmaydigan bo'lsa, insonga ilm foyda bermaydi. Qanchalik darajada ilmi ko'paygan sari inson yomon odam bo'lib boraveradi va iyasi billah. Xuddiki hanzol daraxtiga o'xshab, hanzol bu nihoyat darajada achchiq bir o'simlik. Qanchalik o'sha o'simlik qanchalik darajada suvdan to'ysa, shunchalik achchiq bo'lar ekan. Inson ham agar qalbi buzuq bo'lsa, qalbida iymon bo'lmasa, qalbda iymon bo'lmagandan keyin u qalbda nihoyat darajada hamma yomonlik bo'ladi. Qalbda iymon bo'lmagandan keyin, qalbida iymoni bo'lmagan kishi agar ilmli bo'lsa, undan yomon odam bo'lmaydi. Qalbida iymoni yo'q bo'lgan kishi agar boy bo'lsa, undan yomon odam bo'lmaydi. Qalbda iymon bo'lmasdan turib agar bir katta bir ko'pchilikka agar rahbar bo'lib qolayotgan bo'lsa, undan ko'ra yomon odam bo'lmaydi. Chunki iymon insonni butun yaxshiliklarga boshqaradi. Sahobalar bu narsada Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu dan naql qilinadi. Biz iymonni Qur'ondan oldin o'rgandik va Jundub ibn Abdullah radhiyallohu anhu dan ham naql qilinadi. Biz bir paytlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning atroflarida endi o'spirin bo'lgan yigit edik. Biz shu paytlari iymonni Qur'ondan oldin ta'lim oldik. Keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizlarga Qur'onni o'rgatdilar degan. Biz mana shu narsani shu nuqtaga e'tibor qaratishligimiz kerak. Iymon bu boshqa narsa, Qur'onni ta'limi boshqa narsa. Shuning uchun ham ba'zi bir qori kishilarni ko'rasiz, iymondan xoli bo'lgan holatda ba'zi bir ilmli kishilar, ba'zi bir qori degan odamlar, odamlarni ko'zicha yaxshi bo'lib ko'rinadigan odamlar Robbisi bilan o'zi xoli qolgan paytdagi uni holati xuddiki bo'rini ustiga qo'yni terisini yopib olgan odamdek bo'ladi. Odamlarni ichiga chiqsa xuddi qo'y shaklida bo'ladi. Bir odamlarga manfaat beradigan, hammani yaxshi ko'radigan, hammaga o'zini xayrixohligini bildiradigan odam bo'lib ko'rinadi. Keyin Robbisi bilan o'zi xoli qolgan paytda undan ko'ra yomon odam bo'lmaydi. Hamma yomonlik uning qo'lidan keladi. Demak, bu Qur'on boshqa narsa, iymon boshqa narsa. Abdulloh ibn Ziyod aytadilar, bir kuni biz safarga chiqqan paytimizda dengizda bir yerga borib qoldik, bir orolga bordik. O'sha orolda bir odam butga ibodat qilayotganligini topdik.
butga ibodat qilayotgan ekan. Keyin biz u odamga aytdikki, mana bu bizni kiymamizda kiyilgan kishilarni ichida mana shu sen ibodat qilayotgan butni yasaydigan kishi bor dedik. Xuddi shunga o'xshagan butni yasay oladigan odam bor. Shunda sizlar nimaga ibodat qilasizlar bo'lmasa deganda, biz Robbul alaminga Allohga ibodat qilamiz. Keyin u odam Alloh haqida so'rab ketdi. Alloh qayerda dedi. Alloh taolo butun koinotlarni yaratgan zot. U hamma seni ham yaratgan, meni ham yaratgan. Mana shu gaplarni tushuntirgandan keyin haligi odamning qalbiga iymon paydo bo'ldi. O'sha paytda aytdiki, sizlar qanday bildinglar u Allohni deganda, Alloh taolo bizni ichimizdan bir payg'ambar tanlab olib, o'sha payg'ambarga vahiy yubordi. U payg'ambar bizlarga o'rgatdi deb turib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qilgan ishlarini gapirib berishgan. Shunda qani u payg'ambar deganda, u payg'ambar dunyodan o'tib ketdi. O'zidan keyin bizga Robbul alaminning kitobini tashlab ketdi. U kitobni menga bir ko'rsatasizlarmi? Chunki ulug' zotning kitobi ham ulug' bo'ladi, bir ko'rsatinglar degan. Ular bilan mushafni ba'zi bir parchalari bor edi. Unga Qur'ondan o'qib bergan paytlarida haligi odam shunaqangi yig'lashda yig'ladiki, bu iymonning lazzati ana shu narsa. Keyin ular o'zi bilan birga haligi kishini olib ketishgan. O'zi bilan birga haligi kishini olib ketib, shu yo'lda ba'zi bir narsalarni ta'lim bergan va kemada ketish paytida u kishi faqat Allohni zikr qiladigan bo'lib o'tirgan paytda haligi yonidagi odamlar aytdiki, bu odam endi islomga kirdi, shuni bir yana ham islomga qiziqtirishlik uchun u bu narsalarni bir yig'ib beraylik bu kishiga deb turib, u bu narsalar ehson qilib turib yig'ib oldiga qo'yganda, bu nima bu degan. Ular aytishdiki, sen endi yangi islomga kirding, shuni o'zingni ba'zi bir kamchiliklaringga ishlatasan deb biz hadya qildik senga jamoatni nomidan deganda aytgan ekanki, men bir necha yil mana shu orolda Allohdan boshqaga ibodat qilgan paytim Alloh meni rizqlantirdi, endi Allohni o'ziga ibodat qilgan paytimda rizqlantirmaydimi degan. Bu narsalarni olib qo'yinglar, menga kerak emas degan ekan. Keyin odamning sheriklari hammalari uxlab qoldilar. Bu kishi aytdiki, Alloh taolo uxlaydimi degan. Ular aytishki, yo'q, Alloh taolo uxlamaydi. Alloh taologa uxlashlik o'zi hech to'g'ri kelmaydi. Innallohu hayyun qayyum. Ya'ni la yanam. Alloh taolo hech uxlamaydigan zot. Deyishganda aytdiki, sizlar qanaqangi yomon qulsizlar. Xo'jalaring uyg'oqtirib sizlar uxlab yotasizlarmi hammalaring degan ekan. Turib ibodat qilishlikni boshladi. Keyin biz quruqlikka tushib bir qishloqqa bordik. O'sha qishloqda bu odam kasal bo'lib qoldi. Isitmasi chiqib qattiq kasal bo'lib qoldi. Men o'sha kishining kasalligiga qarab turardim dedilar va bir kuni kechqurun uxlab qoldimman. Uxlab tushimda ko'rdimki, bir qabristonda bir hur shu biz tomonga qarab turgan ekan. Nimaga qarab turibsan desam, o'sha boyaga odamni kasal odamni ismini aytib, shuni kutib turibman, shu kelish kerak edi deb o'tiribman degan. Shu zohati uyg'onib ketdim, qarasam haligi jon bergan ekan degan. Mana bu bir necha yil butga ibodat qilib yurib, Allohni topib, mana bu lazzatni, iymon lazzati degan narsani odam tatmaguncha, qalbida Allohni topmaguncha odam iymon lazzatini topolmaydi. Xuddiki kechagi darsimizni boshidan bir hadis aytdik. Abbos ibn Abdul Muttolibning hadisi Imom Muslim rivoyat qilgan. Iymonning lazzatini kim topadi? Iymon lazzatini kimki Allohni Robbi deb tan olsa. Alloh taoloning Robbiligini bilib, bu faqatgina bilib qo'yish degani emas bu. Kimdan so'rasangiz, Robbing kimsa, Robbim Alloh deydi. Robbing kim desa, Robbim Alloh deydi. Lekin Robbim Alloh deyish bilan ish bitmaydi. Bu Robbim Alloh degan narsani inson ich-ichidan his qilish kerak. Meni Robbim Alloh degani, bu Robbni ma'nolari Sayyid Xo'jayin degani, buyuruvchi degani. Meni butun ishlarimni hammasi shunga bog'liq degani. Alloh taolo nimani bersa shu bizga bo'ladi. Nimani olsa Alloh taolo xohlagan narsasini oladi. Xohlagan narsasini beradi, xohlagan narsasini oladi. Alloh taolo mana shuni ko'rsatishlik uchun o'limni yaratdi Alloh taolo. Ko'zimizda oldimizda katta-katta davlat rahbarlari o'lyapti. Butun doktorlar hamma atrofidan urab aylanib tomosha qilib turaveradi, hech kim olib qola olmayapti o'shalarni. Katta-katta milliarderlar o'lib ketyapti. U milliard pullarini agar hisoblaydigan bo'lsa, bir shaharlarda bir necha yil boqadigan pullari bor bo'lgan odamlar, butun dunyoni doktorlarini agar oldiga olib kelsa, olib kelib qo'yadigan, xohlagan tabobatlarni ishlata oladigan katta-katta boylar
ko'p yoshga kirmasdan o'lib ketyapti. Bu narsa bizga bildiradiki, buni boshqaruvchisi bor degani. Va ko'milgan paytda yalang'och holatda qanday tug'ilgan bo'lsa, o'shanday dunyodan ketishlikni Alloh taolo sunnat qilib qo'ydi. Xuddiki onadan tug'ilgan paytda hech narsasiz tug'ilganida odam chaqaloq bo'lib turib, qo'lida bir narsa olib tushmagan, ketishda ham qo'lida bir narsa ko'tarib keta olmaydi. Hali ko'milmasdan turib odamlar uni merosiga talashadi. Bu narsani Alloh taolo bizga ko'rsatib qo'ydiki, bilinglarki, mulk Allohniki. Ey Allohim, mulk egasi. Qulillahumma malikal mulk. Ey Allohim, mulk egasi, mulkni sen xohlagan kishinga berasan, xohlagan kishingdan tortib olasan, xohlagan kishingni aziz qilasan, xohlagan kishingni xor qilasan. Ya'ni Alloh taolo mulk egasi. Alloh taolo butun izzat egasi Allohning o'zi. Mana shu ma'no bizning qalbimizda agar sobit o'rnashmas ekan, o'qilingan Qur'on foyda bermaydi. O'qilingan namozlar odamga Alloh asrasin kulfat bo'ladi. Tutilingan ro'zalar odamga kulfat bo'ladi. Bu qanaqa ro'za bo'ladiki, sigaret chekib turib ro'zani yopsa-da, och bilan birdan sigaret cheksa. Ya'ni bu qani, bu nima degani? Nima uchun ovqat yemayapti? Nima uchun odam suv ichmayapti? Alloh qaytarganligi uchun. Sigaret qaytarmaganmi Alloh? Alloh qaytarganligi uchun kuni bilan taom yemadi. Alloh qaytargan deb turib kuni bilan bir narsa ichmadi. Ha desa ro'zaman dedi. Nega desa Alloh qaytargan, yeyish ichishdan qaytargan Alloh taolo dedi. Alloh taolo seni qilib yurgan ishingdan ham shu ribo bilan shug'ullanyapsan, bundan qaytarmaganmi? Bilmaydimi yo o'sha qaytarganligini? Yoki ayollarning holatiga qarasangiz, hech musulma ayolning holati deb ko'rmaysiz, roza tutayotgan ayollar bor, musulma ayolning holati emas. Men buni ro'zasi qabul emas demoqchi emasman. Ya'ni bir fahmni ishlatish kerak, odam nima qilayotganligini bilish kerak. Roza tutishlik bir to'at bu. Allohni buyurganini qilaman ekan, Alloh qaytargan narsadan tiyilaman ekan degan bir tushunchani insonda paydo bo'lishligi. Haromda davom etib turib, yana ro'zamiz davom etaversa, haromda davom etib turib, namoz o'qilinaversa, kuniga 5 vaqt namoz o'qisak, kirsak, chiqsak, bu narsalarning sababi nima uchun? Sababi iymon qalbda o'rnashmaganligi uchun. Birdan bir sababi shu. Bunga Buxoriy rahimahulloh rivoyat qilgan hadisda Huzayfat ibn al-Yaman radhiyallohu anhu aytadilar, men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan ikkita narsani eshitganman. Shu narsalarni birini ko'rdim, ikkinchisini men kutib turibman deganlar. Birinchisi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, bu iymon ba'zi bir qavmni qalbida mustahkam o'rnashdi. Ya'ni ba'zi bir odamlarning qalbi, bu sahobalar. Ularning qalbida shunday mustahkam o'rnashdiki, xuddi tog'lardan ko'ra mustahkam o'rnashdi. Alloh taolo buni mustahkam, sobit bir daraxtga o'xshatgan Qur'onda iymonni qalbga o'rnashligini, tomirlari qalbni ichiga kirib ketgan aslisi va uni shoxalari, uni mevalari tashqarida amal bo'lib ko'rinadigan. Xuddiki bir daraxt unumdor bir tuproqqa ekilgan katta bir mevali daraxtga o'xshaydi iymon. Qalbda bu iymonni urug'i bo'ladi va o'zini samarasini tashqarida amal qilib ko'rsatadi. Agar tashqarida amal bo'lmayaptimi, demak uni iymonida muammo bor degani. Kimniki agar qalbidan Alloh taolo qalbiga bo'lsa, u odamni Allohni qalbidan agar tanisa, u odam amal qilmay iloji yo'q. Amal qilmay iloji yo'q. O'z-o'zidan amal qiladi. Keyin haligi kishilar iymon qalblariga o'rnashgan kishilar Qur'on ta'lim olishdi, keyin sunnatni ta'lim olishdi. Keyin yana bizga xabar berdiki, ikkinchi aytgan narsalari hali shunday vaqt keladiki, odamlarni qalbidan omonat ko'tarilib ketadi. Omonatdan maqsad bu iymon. Omonatdan maqsad bu iymon. Ya'ni kishi bir uxlaydi, uyqudan turgan paytda omonat qalbidan o'zi ko'tarilib ketib qolgan bo'ladi. O'sha omonatni ko'tarilishligi qalbida xuddiki bir mixni qizdirib turib, mixmi bir simni qizdirib turib, badanga bir joyga tegizib olsa, bitta nuqta qoladi kuyib. Ana shunday iz qoldiradi qalbda. Omonat ozroq iz qoldirib ketgan bo'ladi o'zidan. Ya'ni ozroq sug'urilgan bo'ladi. Keyin yana uxlaydi, yana uxlagandan keyin tursa, yana omonat ko'tarilgan bo'ladi qalbidan. Qalbidan omonat ko'tarilib, buni izi xuddiki oyoq kiyimni kiygan paytda oyoqni bir yeriga agar lat yetib qolsa, teri bilasizlar qanaqa holatga kelib qolib, ishib qoladi, ichida suv bo'lib qoladi, maddalar.
xuddi o'shanday qalbda iz qoladi degan ekanlar. Qalb ya'ni omonat ko'tarilib ketib qolgandan keyin ichida xuddi suv bor bo'lib turib, agar uni ichini yorsangiz hech narsa chiqmaydi, bunday pufak bo'lib turib ko'tarilib chiqib qoladi yeri. Ana shunday qalbda iz qoladi. Odamlardan omonatli odamni topish qiyin bo'lib qolar ekan. Kim bilan savdo qilishlikka ilgarilari shunday bir zamonlarda yashadim deydi. Huzayfat ibn al-Yaman aytadilar, men shunday paytlarda yashadimki, bozorga chiqib kim bilan muomala qilsam muomala qilaverardim. Agar musulmon odam bo'layotgan bo'lsa, meni haqimni adashib agar olib ketib qolsa, uni dini uni qaytarib olib kelardi. Ya'ni haligini dini qo'ymasdi meni haqimni yeb ketishlikka, qaytarib olib kelardi menga. Agarda musulmon emas bo'lgan odam bo'lsa, nasoro bo'lsin, boshqa bo'lsin, uni omili, ya'ni o'sha odamga qarab turuvchi kishisi uni meni haqimni olganligini bilib menga qaytarib olib kelib berardi. Shunaqa paytlardan yashab o'tdim men. Hozir bo'lsa shunaqa payt kelib qoldiki, bu Huzayfani davridagi gap bu. Shunaqangi payt kelib qoldiki, odamlarni ichida kim bilan savdo qilishlikka hayronman, faloncha falonchalar bor deb sanashlik mumkin odamlarni ichida. Savdo qilishlikka, bir muomala qilishlikka faloncha falonchalar deb hayronman, o'shalar bilan muomala qilsa bo'ladi degan. Bu Huzayfa roziyallohu anhu davridagi gap bu. Undan beri qancha vaqt o'tdi. Odamlar qanday bo'lib ketdi? Men bu ummatni tanqid qilmoqchi emasman. Bu ummat muborak ummat. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ummati muborak. Bu ummatdan juda ko'p ulug' odamlar chiqqan. Hozir ham chiqyapti, alhamdulillah. Lekin ummat o'laroq odamlarning holatiga qaraydigan bo'lsak, odamlar ko'p achinarli holatga tushib qolgan. Namozlar rasmiyatchilikka aylanib qolgan. Ro'zalar odatga aylanib qolgan. Shu soatda ro'zani yopamiz, shu soatda ro'zani ochamiz. Mana bu rasmiyatchilik bo'lib qolgan. Shunday odamlarni maqtaniladiki, qanchalik olim bu, bu qanchalik aqlli bu deyiladi, o'zi aslida taroziga solib qaralsa hech narsa bo'lmaydi. Qancha omonatli bu deb qaralinadi, aslida qarasa bu taroziga solib qaralinsa hech narsa bo'lmay qoladi. Mana bularning sababi nima? Bu narsaning sababi iymon qalbda mustahkam o'rnashmaganligidan bo'ladi. Iymon agar qalbda o'rnashsa, sahobalar iymon keltirgan paytlarda, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga iymon keltirgan paytlarda Qur'on oyatlarini bilishmasdi ular. Lekin Rasulullohni rasul deb iymon keltirishdi. Mana shu odamlarga keyin Qur'on, sunnat keldi, Alloh taolo ularga o'zining kitobini o'rgatdi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sunnatlarini o'rgandilar ular. Mana shu kishilarni qalblarida iymon mustahkam o'rnashib, yer kurrasi ko'rilmagan bir jamiyat paydo bo'ldi. Yer kurrasi unaqangi jamiyatni, unaqangi holatni yer kurrasi ko'rmagan, haligacha ham o'shanaqangi ummat vujudga kelgan yo'q. Lekin biz uchun katta bir namunalar tashab ketdi ular. Hozir ham masalan sahobalarday odamlar bo'lishligimiz uchun nima man qiladi bizni? Biz mana shuni yo'lini o'rganishimiz kerak biz. Sahobalarday bo'lishlik uchun birinchi o'rinda bizga iymon eshigidan kirishligimiz kerak. Ya ayyuhallazina amanu aminu billahi va rasulih. Ey iymon keltirgan kishilar, Alloh va Rasuliga iymon keltiringlar deyapti Alloh taolo yana. Ya'ni bu degani iymonda ziyoda bo'ylar degani. Biz mana shu ibodatlarni lazzatini qachon topamiz? Allohga bo'lgan iymon bo'lsa. Qachonki inson Allohni yaxshi ko'rib qolsa, o'shanda keyin to'at qilib charchamaydi. Allohni yaxshi ko'rsa, kishi hech qachon yaxshi ko'rgan kishisiga yaxshilik qilib charchamaydi. Qaytankiga xursand bo'ladi. Allohni agar yaxshi ko'rsangiz, Alloh taologa qancha ibodat qiling, shuncha xursand bo'laverasiz, men Allohga ibodat qilyapman deb. Agar unday bo'lmasa, namozlar bo'yatganimizdek hammasi shu shakl bo'lib qoladi. Bo'lmasa 7 minutda ham 23 rakat namoz o'qiydim odam. Bu nima qilyapti bu odamlar? 7 minutda 23 rakat namoz o'qigan odamlar, ular nima qilyapti ular? Namoz o'qigan yo'q ular. Bu o'sha jamoat shaklida bo'lyapti bu ishlar. Bu nihoyat darajada achinarli gap bu. Bu holatlar, masalan, namozlar agar bir marta subhan robbiyal a'loni ziyat aytvorsa, imom o'sha imomga tanbih berilyapti, sen namozni cho'zib yuboryapsan deb turib. Bir marta subhan robbiyal a'lo deyvorsa agar. Lekin namozdan chiqib turib, choyxonalarda, tashqarilarda odamlarni ko'rasiz, tik oyoqda 2 soat, 3 soatlab tikka turib gaplashib o'tiraveradi. Hattoki sovuq o'tib ketganini odam sezmay qoladi. O'tiraverib kasal ham bo'lib qoladi odam. Sezmabman, kasal bo'lib qolibman deydi. Nega bunday? O'sha narsa, inson nimani yaxshi ko'rsa, o'sha yaxshi ko'rgan narsasining yo'lida inson charchamaydi. Allohni yaxshi ko'rsak agar,
Alloh taoloni inson qalbi bilan agar tanisa, ana o'shanda Alloh taoloni to'ati, Allohning diniga xizmat qilish deysizmi, ibodat qilish deysizmi, hammasi o'z o'rniga keladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, insonda bir parcha et bor. Agar o'sha isloh bo'lsa, insonning hamma joyi isloh bo'ladi. Agar u buzilsa, insonning hamma joyi buziladi. U qalb dedilar. Demak, insonning qalbi isloh bo'lishligi badanlarni isloh bo'lishligiga sabab bo'lar ekan. Agar qalb isloh bo'lmasa, bu degani badan isloh bo'lmaydi degani. Shuning uchun ham qancha-qancha odamlarni ko'ramiz, masalan, munofiqlar haqida Alloh taolo aytgan paytda ularni tashqi ko'rinishlarini maqtab aytgan va idaro aytahum tu'jibuka ajsamuhum. Agar siz ularni ko'rsangiz, ularni jismlari sizni ajablantiradi. Kiygan kiyimlari, ularni o'zlarini tutishliklari, ularni holati sizni ajablantiradi. Va in yaqulu tasma liqawlihim. Agar ular gapirsalar, gaplariga quloq solib qolasiz chiroyli gapirganligidan. Lekin qalblarida iymon o'rnashmagan. Mana shu narsa bizga kerak bo'lgan narsa shu. Bizni najot toptiradigan narsa shu. Dunyoda ham, oxiratda ham bizga najot berayotgan narsa shu. Ey iymon keltirgan odamlar, Allohga iymon keltiringlar. Biz iymon keltirganmiz-ku deb o'ylashimiz mumkin. Lekin iymon deganda qo'shtirnoq ichidagi iymonda aytmayapman men. Alloh va Rasuli xohlagan iymon. Allohga iymon keltirishlik biz o'zimizni Allohga qul ekanligimizni, Allohga haqiqiy, ya'ni qul deganda Alloh nimani buyursa shuni buyuradigan, qiladigan odamlar ekanligimizni his qiladigan iymon bo'lishlik kerak. Alloh payg'ambarlarni mana shu bilan yubordi. Insonlarni o'zlari xohlab turgan narsaga ibodat qilishlikdan Robbul alaminga ibodat qilishlikka chiqarishlik uchun payg'ambarlar yubordi. Fudayl ibn Ayyaz rahimahulloh ilm o'qib turib amal qilmagan olimlar va qorilarni yomon ko'rib, hattoki o'g'illariga uy olishlik uchun pul berib turib, uy olish deganda, lekin qorilarga meni qo'shni qilmagan degan ekan. Qorilarga qo'shni qilmagan o'sha paytda Fudayldi davridagi gapda aytgan. Mali valil qavm degan ekan. Men nima uchun bu gapda aytayapman? Nima uchun buni aytayapman? Bu qavm shunaqangiki, agar meni bir xatomni ko'rsa, meni o'ldiradi bular. Agarda menda bir yaxshilikni ko'rsa, hasad qiladi bular. Ya'ni o'qigan ilmiga amal qilmaslik, eshitgan narsasiga amal qilmaslik sababini hammasi shu iymonsizlik bo'ladi. Bo'lmasa oddiy-oddiy narsalar, masalan, riboni haromligini butun dunyo biladi. Lekin butun dunyo shu bilan shug'ullanadi. Unisi u deydi, bunisi bu deydi. Ba'zi bir ahli ilmman degan odamlar shu narsalarga ruxsat topib beradi. Busiz bo'lmaydi, hozir rivojlanib ketgan davrda yashayapmiz. Rivojlanganligimiz uchun harom narsalarni qilmasak bo'lmaydi deb turib, yo'l topib berganda, o'shani topib bergan yo'li noto'g'riligini bilib turib ham mana bo'lay ekan-ku deb turib odamlar o'zlariga hujjat qiladi. Bu nima qilyapti? O'zini o'zi ahmoq qilyapti odamlar. Bu uchun ilm kerakmi shu uchun ham? Ozgina narsa bilan o'zi bilinadigan narsa. Bu uchun biz uchun eng kerakli narsa birinchi o'rinda Alloh taoloning ostonasiga boshimizni qo'yib Allohdan qattiq yolvarib so'rashligimiz kerak. Iymonni hosil qilishlik qanday bo'lishligi uchun. Hozir buni ahamiyatini biz gapirdik. Inshaalloh vaqtimiz kam uchun tez-tez o'tib ketamiz. Birinchi o'rinda Alloh taoloning ostonasiga bosh qo'yib turib Alloh taolodan so'rash kerak. Agar Alloh taolo o'zi bizga iymonni yaxshi ko'rsatsa, o'zi tavfiq bersa, bizni qalbimizdagi sidiqni agar haqiqatdan shu iymonga intilishlik borligini Alloh bilsa, Alloh taolo o'zi albatta hidoyat deydi. Mutarif ibn Abdullah rahimahulloh aytganlarki, agarda menga agar qalbim chiqarilib qo'limga tutib qo'yilinsa va yaxshilikni bu qo'limga qo'yilinib, shu yaxshilikni mana shuni ichga kirgizishlik menga yuklatilinsa, men qo'limdan kelmaydi degan ekanlar. Ya'ni inson faraz qilingki iymon qo'lingizda turibdi, bir qo'lingizda, bir qo'lingizda qalbingiz turibdi. Shu iymonni shu qalbni ichiga kirgizish kerak bo'lsa, men qila olmayman bu ishni. Buni Alloh tavfiq bermasa qiyin. Va alamu anna fikum rasululloh law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Alloha habbaba ilaykumul iymana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal 'isyan. Ulaika humur rashidun fadlan min Allohi va ni'ma. Ya'ni agar
Rasulullah bor sizlarning ishlaringda deb sahobalarga aytayapti Alloh taolo. Agar Rasulullah sizlarni ko'p aytgan narsalaringizga itoat qilaverganda edi, sizlar ko'p qiyinchiliklarga tushib qolardilaring. Ya'ni odamlarni aytgani bo'lsa agar, odamlarni aytgani bo'lsa ko'p qiyinchiliklarga tushib qolardilaring. Lekin Alloh taolo sizlarga iymonni yaxshi ko'rsatdi. Walakinallohu habbaba ilaykumul iymon va zayyanahu fi qulubikum. Qalblaringda iymonni zinatli qilib ko'rsatdi. Iymon ishlari bizga chiroyli ko'rsatilindi. Namoz o'qishlik yaxshi ko'rsatilindi, roza tutishlik yaxshi ko'rsatilindi. Alloh taologa to'at qilib xursand bo'ladigan bo'ldikmi? Alhamdulillah. Buni kim qildi bu narsani? Alloh qildi bu narsani. Walakinallohu habbaba ilaykumul iymon. Agar Alloh bu narsani qilib bermaganda bizga bu narsalar hosil bo'lmasdi. Va qalul hamdulillahi allazi hadana li hada. Jannat ahli jannatga kirgandan keyin aytishar ekanki, bizni mana shunga hidoyatlagan Allohga hamd bo'lsin. Agar Alloh bizni hidoyatlamaganda edi, biz hech qachon yo'l topolmasdik. Demak, birinchi o'rinda biz uchun kerakli narsa sajda qilgan paytlarimizda ko'proq Allohdan hidoyat so'raylik. Ko'ryapsizmi qancha-qancha odamlardan adashib ketganligini? Qancha-qancha ilm o'qigan odamlar umrining oxiriga borib turib, qalbi zaif bo'lib turib, toyib ketganligini ko'rmayapsizmi atrofda nima bo'layotganligini? Bu masala ilmni masalasi emas bu. Bu masala iymon masalasi. Ko'p odamlar iymon bilan ilmni bir-biriga qo'shib yuboradi. Ba'zi bir ilm o'qigan odamlarni ko'rib, arab tilida gapirgan odamlarni ilmli deb o'ylaydi ba'zi kishilar. Abu Lahab arab bo'lmaganmidi? Abu Tolib arab bo'lmaganmidi? Nima foyda berdi Abu Jahlning arabligi nima foyda berdi ularga? Qur'on ularga tilovat qilinib turdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Abu Jahlning uyi, Abu Lahabning uyida, Abu Tolibning uyida necha yil yashadilar? 42 yil, 43 yil Abu Tolib bilan birga yashaganlar. 43 yil Abu Tolib bilan birga yashaganlar. Rasulullohni haq ekanligini aniq bilgan, lekin iymon keltirmadi bu odam. Demak, iymon masalasi bu boshqa narsa bu. Ilm masalasi boshqa. Albatta bu ilm bu sabab bu. Ilm o'rganamiz. Iymon hosil bo'lishligi uchun, iymonni kuchayishligi uchun ilm o'rganishlik kerak, lekin birinchi eshigi Allohga iymon keltirishlik kerak. Alloh butun koinotning egasi, u ani shu zot xohlagan narsa bo'ladi. Bu desa bo'ladi. Yo'q bo'lsa yo'q bo'ladi. Shunga iymon keltiring. Biz hammamiz Alloh taoloning mulkimiz. Xohlagan paytda Alloh taolo bizni o'ziga oladi. Bu dunyoni Alloh taolo imtihon uchun yaratdi. Hammamiz bu dunyoda yashaymiz. Boradigan joyimiz ikkita joydan bittasi bo'ladi. Yo misli ko'rilmagan jannat Alloh taolo hammamiz yetkizsin o'sha joyga, yoki bo'lmasa uni misli ko'rilmagan xayolga kelmagan azoblar. Bu narsani Alloh taolo bizga xabar berdi. Faqat bitta narsa qoldiki, shu osmon pardasini Alloh taolo ochib o'zi ko'rinishligi qoldi bo'ldi. Bo'lmasa hamma narsa insonga dalolat qilib turibdi. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahidu. Har bir narsada Alloh taolo yolg'iz zot ekanligiga dalolat qilayotgan mo'jizalar bor. Olam deganligi o'zi alam, arab tilida alam kalimasi alomat degani, bir narsaga alomat degani. Qaysi bir narsaga ko'ring, o'sha bir olam, masalan, chumolilar bir olam, chigirtkalar bir olam, chorvalar bir olam, insonlar bir olam, jinlar bir olam desak, agar har bir olam, har biri uni yaratuvchisi bor ekanligi alomat degani. Baliqlarni ko'ring, turi bilan hamma narsani ko'ring, hamma narsa Alloh taologa bor ekanligiga dalolat qiladi. Bu birinchidan biz Alloh taologa qattiq yolvoraylikki, Alloh taolo hammamizni hidoyatlasin. Ikkinchisi sabablarni ushlashlikdan ikkinchisi ilm majlislariga kelishlik kerak. Agar Alloh taolo bir odamga yaxshilikni xohlasa, unga ta'lim berayotgan odamlarni uni oldiga Alloh taolo nasib qilib qo'yar ekan. Qaysi bir qavmga Alloh taolo agar bir yaxshilikni xohlasa, ularga hidoyat sabablarini ochib qo'yar ekan, undan foydalangan odam foydalanadi, foydalanmagan odam benasib bo'lgan odam nasibasiz bo'lib ketaveradi. Inshaalloh bu suhbatimizda hali davomi bor. Alloh subhanahu va taolo hammamizga iymon bersin. Dunyoyu oxiratda foyda beradigan iymon bersin. Alloh taolo bizga foydali ilmni o'rgatsin. O'rgangan ilmlarimizga amal qilishlikka Alloh taolo tavfiq bersin. Subhanakallohumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astag'firuka va atubu ilayka.